Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana sizlarga yana bitta yangiligimiz. Yili 98, 5 tali коробка, наворот lari bilan. Mana shu mashinamiz mana sotiladi. Mana bunaqangi dilvizirchalari ham bor ekan mana. Полик чехол lari zo'r. Mana arqa holatlari ham original, kolonkalar, sabvuferlari bilan, запаска bor. Mashinamiz наворот lari bilan ekan. Balon holatlariga kelsak, balon holatlari ham нормально bo'laveradi. Mana. Qo'qon shaharda mashinasi, 98-yil. Pulini qancha deyapmiz? 2000 ni tushib beramiz, a? Ozgina kami ham bor 2000 dan. Генеральный chiqaradi. Telefon raqamingizni aytib yuborasiz. 145 24 22. Mana shu telefon raqamlariga murojaat qila olasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Layk bosib, подписка qilib qo'yish eslaringizdan chiqmasin. Срочно oluvchilar chiqinglar. Chunki mashina o'ta zo'r, sotilib ketib qoladi.